Xo'sh xabardan birisi ketdi do'stlar. Undaq bo'lsa, Qashqar diyoridagi do'stlar yaxshiroq anglanglar. Yani qanday xo'sh xabar degan vaqtda mening ustozim bo'lgan Izdan muallim Qashqar diyorida 28-yilda naq maydon dars qilmoqchi. Bu nima dars degan vaqtda nutq maharati, ya'ni so'zlash qobiliyatini oshirish darsligi. Agar siz so'zlash qobiliyatini oshirsan bo'ldi, doim filmlarni yaxshi tozsan bo'ldi, xalqning oldida o'zimni yaxshi ifodalasam bo'ldi, har qanday bir so'rinda yaxshi so'zlab ketsan bo'ldi, o'zimning nutqlarini so'zlab bir tunilsam bo'ldi deb o'ylab qolsangiz, mushu darsga qatnashib qo'ying. Bu hamda sizningki nutqni yaxshi o'rganishingiz uchun obdan bir fursat bo'ladi. Unda qo'z do'stlar, dars qatnashadiganlar bo'lib qolsanglar, ayrimxonaga uchur qilinglar. Albatta, 21-sadan boshlab menmi Qashqar shahrida, Qashqar diyorida bo'laman. Agar men bilan ko'rishib, paranglashqusi bor, savdo, tijorat to'g'riliq, ish palshalik to'g'riliq suhbatlashgisi bor do'stlar bo'lib qolsa, ayrimxonaga uchur qilsanglar bo'ladi. Men Qashqar shahrida seni saqlayman.